kirib yutdi, orqa tomondan ketmadi bizni. Boshqa tomoniga borib, sovuqda boshqa yo'lini topib kirib oldik. Mana bu yerda otel. 6-7 etajli otel, ustida yo'qda odamlar yashaydigan tomoni otelni. Tomonlari alohida. Mana hamma joy changalar tashlashgan, mana shu ko'rasan. Ishqilib aylanib, soat 1 soat, 2 soat aylanib, xohlagancha aylanib yuraverasizlar. Mana hamma subtropik daraxtlar ekib qo'ygan. Gullar, xohlagan gullar. Hamma joyda aylanib yuraveramiz mana. Joylar, xohlasangiz ovqatlanadi, xohlasangiz aylanadi. Xohlasangiz ovqatlanasiz, marojniysiz. Mashaqir aylanib yuraveramiz. Bu joylar oldin ham shunaqa bo'lgan, 2006-yilda kelganman bu yerga, birinchi kelganimda. Bular butunlay boshqa o'zgartirilgan. Uchta pavilyoni bor. Uchta pavilyoni. Hozir bitta pavilyonni ko'rdik. Endi hozir ikkinchi pavilyonga chiqamiz. Mana hamma joy gilam, bu yoqda otellar. Odamlar turadigan joy. Eskalatordan mana ketyapman. Hamma joy chiroyli, gilamlar mana. To'rda ishlaymiz zaten keyin. Mana bu ikkinchi pavilyon. Hozir telefon hech kimda ishlamayapti nimagadir. Butun 5 yil bo'yicha telefon ishlamaydi. Mana pastlarga tushish mumkin. Hamma yerda aylanib, mana otel, mana odamlar gaplashib, otelda balkonda o'tirishibdi. Mana pastlarni ham turib qo'ygan. Aylanib, xohlagancha yuraveramiz. Ichkari issiq. Har xil daraxtlar. Bitta judayam ko'p turli daraxtlar bor. Daraxt emas, o'simliklar endi. Daraxt desak ham bo'ladi. O'simlik desak ham bo'ladi. Shunaqa video qilaveryapman. Mana atel balkonlar ichkaridan ikkinchi tomonini. Lekin bu otellar qimmat bo'lsa kerak. Kuniga $200 bo'lsa kerak. Pastlarda aylanib o'tirib. Muzika yaratsa bo'ladi. Sher yozsa bo'ladi, kitob yozsa bo'ladi, mana bu yerda o'tirib. Tinch joylar, hech kim xalaqit bermaydi aylanib. Yozsa bo'ladi. Mana bolalar aylanib yuribdi. Mana shunaqa chiroyli joylar. Muzikani singlini ko'rdim. Assalomu alaykum aziz do'stlarim. Hozir biz katta otelga kelganmiz. Faqat aylanadigan joylar sizga hozirlay ko'rsataman. Bugun 25 dekabr Christmas kuni. Yopiq ekan, boshqa tomonlardan kelib, aylanib kirdik. Ko'chada 6 gradus sovuq. Odamlar keladi, dam olib ketishadi. Endi bu Nation shtatida eng chiroyli yopiq aylanadigan joy. Mana daraxt qarayman. Daraxt endi yopiladi. Shunchalik ekib, shunchalik yaratilgan chiroyli narsa odamlar uchun. Nafsa kelishasa. Mana. Mana o'tiring chiqaring. O'tiring asal. Keling, ikkalamiz o'tiramiz. Mani. Qarang, shuni qarang, gullar mana orqaga yotibdi.
Mana? Jelot diyan. Jelot desem bula, jelot desem bula da atezge sayahat. Mana, uzoqda bu seylara. Şu joyları. Kurup kurup sila çıralı joylar. Man bu uzu oturup dara. Ona kar. Taşke uzu uluş. Dara. Güller. Oturup. Mana güller. Ben çıralı. Mana çatlara. Hiç kim uğruşmuydu. Hala gelince dam alıp, oturup, aylanıp. Her gün geçen yemir uğruşmuydu işte. İşte mesela pavilyonu var. Her gün gelip dam alıp, aylanıp gitmişti. Her tane odam. Hiç kim uğruşmuydu. Beş kulaklı. Hiç sana bir kutulamıydı. Ama çekim. Odamları için insanları için yaratırdım. Ama Wrong raw piece, right? Yeah, for another. Okay, sure you know.
Hot. Welcome to Gaylord Opryland Hotel and Convention Center. My name is Julie. I'll be your booth captain. We're going to enjoy the garden today with all the Christmas decorations and Grandpa Nick's decorations. Everybody keep your masks on as we go throughout the hotel so we're in compliance with the Nashville City Ordinance at this time. All right. Well, that was a lovely introduction. Thank you. I'm so glad you're all here to learn more about Opryland and enjoy all the magic that goes into a country Christmas every single year. A country Christmas takes just about all year long to plan and put together. Hey, they started hanging the 5 million Christmas lights outside back in August. You can imagine how long it takes to deck the hall of a 4.6 million square foot building that has 3 giant gateways and a river in the middle. You're floating on Opryland's building. Have you ever seen something like this in the middle of a hotel? If you look closely, you'll see a variety of fish in there. Catfish, carp, and bluegill. I think it goes without saying, you are in a very special place. Now, let's get to the magic I was talking about. Along the river, we have 12 stairs.